Xayrli kech, qizlarchalar. Mana bugun bizni zakazimiz yetib keldi. Sizlarga birma-bir tanishtirishdan davom etaman. Mana bugun bizlarga mana bunaqa og'ir ham hamyonbop bo'lgan 500 milligramli idishlarimizga gel keldi. Buni hidi biram shirin, ham idishlaringizda hech qanaqa yog' qoldirmaydi. Ozroq miqdorda qo'llab ishlatsangiz ham juda zo'r effekt beradi. Keyingisi bolajonlarimizga mana bunaqa dush gel keldi. Dush gel va shampun. Ikkita shampun va bitta dush gel keldi. Donaga ham olmoqchi bo'lganlarga donaga ham beramiz. Mana bunaqa komplekt qilib olmoqchi bo'lganlarga ham sotuvda bor. Yana bir qulayligi, mana bunaqa hammomlarga vanna qilib bolajonlarni xursand qilish uchun ko'pik ishlatib ko'rsanglar, judayam hidi shirin. Man o'zim o'g'limga bittasini ishlatib ko'rdim, juda xursand bo'ldi. Ham hidi biram shirin, odam bolajonlarni terisiga muloyimlik qilib yaxshi effekt beradi, ham hidi me'daga tegmaydi. Olib komplekt qilib sovg'a qilsangiz ham, tug'ilgan kunlarga olib borsangiz ham, birortasini qarindoshlaringizgami bemalol uyaltirmaydi, ham chiroyli, ham katta ko'rinadi sovg'a qilib bermoqchi bo'lsangiz. Keyingisi botanika shampunlarimiz keldi. Har xil turdagi sochlar uchun bor, yog'li sochlarga, sochlarni to'kilishini oldini oladigan, mustahkamlaydigan, yaltiratadigan shampunlarimiz keldi. Olmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqinglar, albatta yetkazib berishga harakat qilamiz. A'zo bo'lmoqchi bo'lganlarga ham bemalol a'zo qilishga murojaat qilsanglar, a'zo qilib qo'yaman va hamyonbop narxda xarid qilishingiz mumkin, 20% chegirma bilan bo'ladi. Keyin mana bunaqa paketlarimiz keldi. Buni paketni ichida sovg'aga ishlasangiz bo'ladi. Mana bunaqa ichida bo'ladi. Hozir mana shampunlarni shunaqaga solganman, bemalol sovg'a solib olib borsangiz ham bo'ladi. Kosmetikami, qanaqa turdagi sovg'alar bo'lsa, bemalol solib olib borishga qulay. Ham ikkita bunaqa qistirgichlari ikki tomonlama mustahkam yopiladi. Keyingisi atirlarimiz. Atirlarimiz onajonlarimizga, opa singillarimizga tush va bu tomonda pomadasi bilan komplekt olganlarga mana shu turishiga 500 ming qilib beraman komplekt olishsa. Agar donaga olishsa, donaga sal qimmatroq bo'ladi, chunki mana bu atirimizni o'zi hozirgi narxda ichki narxi 257 ming bilan keladi. O'sha agar komplekt olaman deganlarga kelishtirib, arzon qilib 500 mingga beraman mana shu turishiga. Keyin bitta набор qilib tayyorlaganman. Bu набор imizdan go'zal qizlarga, maktab o'quvchilariga ham tavsiya qila olaman, chunki mana bu kremimiz qo'l, yuz, tanalar uchun bemalol ishlatsa bo'ladi. Bu esa kori atirimiz juda ham shirin, 30 milligramliligi. Keyin mana bunisi esa tish pasta, davolashga, tishlarni yaxshi qilib beradigan tish pastalarimiz. Hammasi sotuvda, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.